spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport boshqarishning oqibatlari kattayu kichik barchaga birdek ma'lum hatto har bir harakat ishtirokchisi o'z ko'zi bilan ko'rib va eshitib xulosa chiqarib olishi uchun yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shu sababli sodir etilgan ayanchli yo'l transport hodisalari voqea joyidan olingan tasvirlar bilan ommaviy axborot vositalari va internet tarmoqlari orqali keng ommaga namoyish qilinib borilmoqda eng ayanchlisi esa shularni ko'ra bila turib ham ba'zi mas'uliyat siz yo'l harakati qoidalarini o'zicha mensimaydigan haydovchilar tomonidan mast holatda avtotransport boshqarish hamongacha kuzatilayotganligidir siz tasvirlar orqali guvohi bo'layotganingiz urganch shahrining xonqa ko'chasida sodir etilgan yo'l transport hodisasidagi avtomashinalar mana bu katta yuk avtomashinasi haydovchisining spirtli ichimlik iste'mol qilib nafaqat o'zi balki qanchadan qancha begunoh insonlarning hayotini o'ylamasdan rulga o'tirishi oqibatida yuz bergan holat bir yoki ikkita emas atrofidagi 5 ta avtotransport vositalariga shikast yetkazgan yaxshiyamki holat qisqasidan qaytib insonlarning hayotiga ziyon yetmagan mast holatda avtotransport vositasini boshqarib yurissiz mumkin emas-ku. oyoqingizdan turolmay turibsiz shu darajada mastlik holatda avtotransport vositasini boshqarib turibsiz belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilib turibsiz yo'l transport hodisasi sodir qilib turibsiz sizni belgilangan tartibda tibbiy ko'rikdan o'tkazdik alka testr moslamasi orqali bilasizmi mast holda avtotransport vositasini boshqarish mumkin emasligini yo'q a o'tkazmadizku sizni tibbiy ko'rikdan o'tkazdik hurmatli haydovchi mastlik holatingiz aniqlanib turibdi mana transport vositasini boshqarib keldingizmi Va başqa şərtlər var. Sizə nisbətən bildirilən tərtdə hujjetlər rəsmiləşdirildi. shu darajadagi mast haydovchini ko'rib atrofdagi odamlar o'z yaqinlari va do'stlari tanishlari umuman olganda insonlar hayotiga shunchalik befarq e'tiborsiz ekanligini qanday ta'riflashga ham ojiz qoladi inson ba'zida nahotki mana shu haydovchining spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda rulga o'tirayotganini hech kim ko'rmagan bilmagan bo'lsa o'z öz o'zimizni atrofida kimsa bo'lmagan bo'lsa kerak degan yolg'on bilan ovutishdan boshqa chora topolmaymiz ba'zida haydovchilarning yo'l harakat qoidalariga amal qilmas insonlarning bir biriga bo'lgan e'tiborsizligi oqibatida aynan mana shu birgina holatda ushbu avtomashinalar ichidagi qanchadan qancha insonlarga jiddiy ziyon yetishi va hatto ayanchli o'lim bilan ham yakunlanishi mumkin edi shunday ekan ko'zimizni attang qilib afsusga cho'kkandan keyin emas oldin ochaylik yo'l harakat qoidalariga qat'iy amal qilaylik